Hocam. Xo'p bo'lam. Bo'pti, o'zingiz ehtiyot qiling, men shunga ketdim. Yaxshi boribki, ishlaringizdan kelsin. O'zingiz ehtiyot qiling. Rahmat, onajon. Sizga omonat topshirdim. Omadingni bersin, bolam. Xo'p. Adasi, men sizga gapim bor edi. Xo'p. Ota-onam har doim menga aytishardi, "Eringni rozi qilsang, jannatga kirasan" deb. Men sizni rozi qilish uchun nima qilishim kerak? Ota-onangni bergan tarbiyasiga rahmat. Qara. Ha, insonni ko'rsam. Onajonim bo'lanlar. Senga agar meni roziligim kerak bo'ladigan bo'lsa, sen meni ota-onamni xizmatini beminnat, og'rinmasdan qilgin. Har bitta erkagi ahli ayoli ota-onasini xizmatini qilgan bo'lsa, ota-onasini o'zini ota-onasidan yaxshi ko'rsa, albatta bu narsa yoqadi. Tushundingmi? Uni ahli ayoli eriga itoat qilsa va qarindoshlarini, yaqinlarini hurmat qilsa, har bitta erkakka bu narsa yoqadi. Tushundingmi? Seni jannatga kirishing meni roziligim ostida bo'layotgan bo'lsa, meni jannatga kirishim ota-onamni roziligini ostida bo'ladi. Sen ota-onamga shunaqa mehr berib, xizmatlarini qilgin. Men sendan rozi bo'lay, xo'pmi? Chunki men kelajagimiz, farzandimizning kelajagi uchun, sen bilan yashashimiz yomon bo'lmasligi uchun tunu kun xizmatdaman, ishlayapman. Ota-onamga qilishim kerak bo'lgan xizmatlarni qila olmayapman ishi deb. Shunaqa paytda sen menga yordam berib, ota-onamning xizmatini qilgin, xo'pmi? Og'rinmasdan qilaver. Men evaziga kelajagimiz uchun hamma narsaga harakat qilaman. Bo'ldimi? Xo'p, bo'ladi. Inshaalloh, sen menga chiroyli itoatda bo'lsang, men sendan rozi bo'laman. Inshaalloh shunda jannatga kirasan. Bo'ldimi? Xo'p, bo'ladi. Bo'pti, sen o'zing ehtiyot qilmay. Xo'p, yaxshi bo'lib keling. Allohga omonatsiz. Hammaning umraga borish niyati bor albatta. Biz sizga ajoyib taklifni beramiz. Hozir biz Tanvir Tur firmasining oldidamiz va bu firma boshqa firmalarga qaraganda nimasi bilan ajralib turishini birma-bir sizga aytib o'taman. Masalan, siz ekonom, standart, premium paketlarimizni xohlaganini tanlashingiz mumkin. Eng arzon narxdan tortib, qimmat narxgacha bemalol ibodatlaringizni amalga oshirsangiz bo'ladi. Ibodat qilish muddatini ham o'zingiz tanlab olishingiz mumkin. 3 kundan, 7 kundan, 10 kundan, 14 kundan xohlasangiz 1 oylik paket ham qilib berishadi. Hattoki parvoz yo'nalishini ham o'zingiz tanlashingiz mumkin. Istasangiz to'g'ridan-to'g'ri Toshkent, Madina shahriga borib qolasiz, yo bo'lmasa yo'lda bemalol boshqa davlatni ham ko'rib kelish imkoniyatingiz bo'ladi. Masalan, Toshkent, Dubai va Madina. Dubayda esa 3 kunlik sayohat sizni kutib turibdi. Qolgan 3 kuni Madinada va qolgan 7 kuni esa Makka shahrida bo'ladi. Hech qaysi tur firma bermaydigan taklifni Tanvir tur firmasi muhayyo qiladi. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yo bo'lmasa quyidagi profilga murojaat qiling. Ajoyib, yaxshi turibsizmi? Qizim, keling. Kunlar ham isib ketdi, muzdekini mahito qiluvdim. Hoy, baraka topingni, qizim. Har kun nimalardir qilib ko'ynimni olasiz. Shirin-shirin pishirib, pishirib berasiz. Mana bunaqa muzdekini suvla qilib berasiz, sharbatli qilib berasiz. Baraka toping, qizim. Hammasi siz uchun, ajoyib. Siz rozi bo'lsangiz bo'ldi. Yana bu narsa kerakmi, ajoyib? Yo'q, rahmat. Hozir shu mahitoni ichib, birpas telefonimni o'ynab, internetga kirib dam olmoqchiman, qizim. Xo'p, bo'ladi. Ojon, kechki paytga nima ovqat qilib bering, nima yegisi kelyapti? Xonim qila qoling, yumshoqqinaqa bilasiz-ku, xonimni yaxshi ko'raman, qizim. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, bo'lmasa harakat qila qoling xonimga. Boshlay qoling harakatingiz. Xo'p, bo'ladi. Yaxshi o'tiring, ojon. Bu narsa kerak bo'lsa chaqiring. Xo'p. Baraka topingni. Ko'ram, ajoyib kelinim bor. Nima desam xo'p bo'ladi deb turadi. Shirin taomlari ilinadi. Qo'shiq qaringlar, ilohim rohatlaringizni ko'rib yuringlar. Xo'sh, xo'jayinimlar osh qilgan edilar. Ojonim xonim qilgan edilar. Qaysi birini qilsam ekan? Menga ikkilovligini ham roziligi kerak. Yaxshisi, xo'jayinim o'zlari yetadigan qilib osh qilaman. Yoniga bitta xonim ham qilaman. Shunda ikkalariga ham xursand bo'lishadi. Dazmol qilib qo'ymadingiz buni? Ha, men buni qidirotim yuganmidingiz? Yo'q, mana bo'ldi, akajon tayyor. Ovora qilmana sizga kelin. Rahmat sizga. Akajon, keyin boya xonangizni yig'ishtirib chiqqan edim, dokumentlaringizni tortmay hisob qo'ydim. Qidirib o'tirmasizmi? Rahmat, Muhira. Rahmat.
Ha kızım, juda ajoyibsiz. Yo, joydan o'zingizga ish topasiz. Yaqindagina mana bu qandillarni artib, pardalarini yuvib, hamma yo'larini chindek tozalab beruvdingiz-ku. Yana chang artibsizmi? Hamma toza tursin deyman-da, ajonam. Baraka toping qizim. Voy ojon, nima qilyapsiz? Shuni mashinada chayib qo'ymoqchi edim. Yo'q, ey, menga beringman, o'zim yuraman. U bitta kirmoshniga solsam shunda aylantirib beradi. O'zi shuncha ishingiz bor. Qo'ying, o'zim shuni chayib beraman. Yo'q, men turganda siz ish qilmaysiz. Voy, nega siz qilasiz? Siz yotib damingizni olayozgina. Xo'p, ojonim, o'zim yib qo'yaman. Xo'p, rahmat qizim. Baraka toping qizim. Voy, ajoyib deydi shu kelinim. Allah razı olsun. Ve bram büyül meyveli kub bul diye. Doğut khan. Ben selam. Ol mam noktan ye, geç roli nok eken. Ol bolam. Vay Doğut khan. Yakşı eken mazası? Yakşı mı bolam? Canım bolam ben. Ol yan olmadan kesmeyeyim. Yasin, kanakasız. Yakşı. O kıştayız yakşı mı? Çocuk koymayabilirsiniz mi? O zeyni de boşlandı. Kana kalıp çarçayım mı? Mektepleyem, yani boşlanıp gitti. Bana mektepleyem, çıkıvalı işte. Kuzu buram yakışık koruman. Cüneyem çıralı fasıl. Bileyim annem ki belki kuzu tuğul gelmem gelmek ki. Ha? Şunya basit geri. Kuzu cüde çıralı fasıl diye kızım. Kim var? Oy! Oy kim ki var? Gelin kızım. İşi açık iken. Gelin gelin. Vay kalesin sen. Gelin kalesin. Kızı mısın? Konam yakışı mı lan? Assalomu alaykum, xuda xola. Keling, alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Keling, o'tiring qizim. O'tirsangiz. Bismillahir rohmanir rohim. Alloh baraka bersin, tinchlik bersin. Hammamiz qo'shganimiz bilan qo'sha qari baxtli, saodatli bo'ling. Xush kelibsiz qizim. Qanaqasiz? Yaxshi. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizmi? Oizadingizga, farzandlaringiz hammaligiga. Muncha yaxshi? Qaysi shamol uchirdi? Shotga birovga keluvdim ish bilan, kirib xabar olib ketdik, sizlarni ko'rib ketdik deb kiruvdim. Sizlarchi, ikkita opa singillar. Qarindoshlar. Gaplashib o'tiringlar. Mana ozgina ishim bor edi. Xo'p qizim. Sizlar shunda narsalarni tayyorlang-da, bemalol gaplashib o'tiringlar. Xo'p qizim. Bo'pti, qarang bularga. Mahira, qanaqasan o'zing, yaxshimisan? Qiynalib qolmayapsanmi? Yaxshi, rahmat. O'zing tuzumisan? Yaxshi keldingmi? Bolalaring yaxshi tushdim hammaligi. Voy, to'xtab turma. Ha, shuna choy qo'yib kelay. Ojonimni choydamni beraman, de, xo'p? Ha, bo'pti, mayli. Tur, bas o'tirib tur. Xo'p. Qo'ymadingmi? Yo'q, keldingmi? Choy qo'yib keldim. Tirisan-e, qaynanay xizmatini qilib. Ha, yaxshi-ku. Qanaqasan, nima yengilinglar o'zingda? Yengilik yo'q, bilasan-ku. Xolamlarni ham olib kelmadingmi birga? Yo'q, shu yoqqa ish bilan keluvdim. San uyingni oldida ekan, birov ko'rib ketaman deb kirdim-de. Voy, yaxshi qilsan, juda ham xursand bo'ldim. O'zim ham anchadan beri bora olmayotgan edim ko'rgani. Sen bilaman-ku, qaynanayning xizmatidan ortmaysan. Bormaysan ham uyga. Hozir to'xtab tur, shundan choy qaynagan bo'lsa kerak. Ojonimni choy damlab kelay, xo'p, o'tirib tur. Xo'p, xo'p. Voy, bu namuncha xizmatini qo'yradi, tinmay. Voy, kuttirib qo'ymadimmi? Keldim mana. Choylarni ham damlab bo'ldim. Endi bemalol gaplashib o'tirsak bo'ladi. Hali ham uydan chiqmay, uy ishlarini qilib o'tiribsam. Ha, uy ishlarimni qilish yoqadi o'zimga. Menga qara, boydan beri kuzatyapman, qaynining oldida girdi gapilay bo'lib, tinmay xizmatini qilyapsan. Hozirdan unaqa qilmaginsan. Seni odam o'rnida ham ko'rishmaydi baribir. Sal o'zingni ham o'ylab ish qilgin. Qaynana baribir hech qachon qiz o'rnida ko'rmaydi kelinni. Shuni esingdan chiqarmagin. Sadiya, nega unaqa deysan? Bu xonadonda qilayotgan xizmatlarim hammasini men mazza qilib qilaman. Men bu xonadonda qilayotgan ishlarim orqasidan erim roziligiga erishish xohlayman. Erim roziligiga erishish uchun ojonni, adajonni xizmatlarini qilib xursand qilishim kerak. Qaynona onalik qilmaydi deysan, lekin bular meni o'zlarini farzandlardek ko'radi. Hech qachon meni kelin deb hisoblamaganlar shu paytgacha. Erkak kelinlari bo'lib xizmatlarini qilib yuraman.
Bu xonadonda hamma juda ham yaxshi, meni juda ham hurmat qilishadi. Erkak kelinligi bo'lib yuraman. Xo'jayinimlar ham juda ham yaxshilar. Ojonimlar o'zlarini qizlardan da ziyoda ko'radilar meni. Voy Sadiya, gap bilan bo'lib narsalarni olib kelmayman. Hozir o'tirib turganman, bu narsalarni olib kelaman, masaq o'tiramiz aka. Yo'q, qara menga, men o'z shoshvatdim. Birovga kirdim, aytdim-ku senga. Ketirsin bo'ladi. Keyin safar yana. Uydishlarim bor edi. Alloh akbar. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p, salomni qo'ying, keyin bolalaringni olib kelgin, xo'p? Xo'p. Bordim bizani keyin, xo'p? Xo'p, bolalaringni olib kelgin. Bo'pti. Mayqir chiqmay qo'yaver, o'zim yetib olaman, shoshib turibman. Mayni yaxshi etib, xafa bo'lmasdan ketgan. Alo, oyjonim, assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Oyjon, sizdan kechirim so'ramoqchi edim. Kecha xafa qilib qo'ydim. Iloji bo'lsa kechiring. Rahmat, kechirganingiz uchun. Oyjon, ko'ningizni tusayapti. Nima ovqat qilib bering? Siz xohlagan hamma ovqat qilib beraman. Bugundan boshlab sizni hamma mehnatlaringizni qilaman. Hozirgina ishlarimni bitirdim, borib sizga tez ovqat qilib qo'yaman. Hozir borib o'zim dorlaringizni kechqurun surib qo'yaman. Oyjon, hozir yetib boraman. Yaxshi o'tiring. Xo'p. Onasi, charchamadingmi? Yo, rahmat. Qalaysan? Zo'r. Ko'staymasan, seni orqangdan juda bir yaxshi gaplar eshitdimman. Onamdan, uydagilardan, qavm qarindoshlardan, mahalladagilar ham seni bor-ku, rosa gapirishyapti maqtab. Qara, ayol kishi erini ota-onasiga, qarindoshlariga, yaqinlariga yaxshi munosabatda bo'lsa bor-ku. Birinchidan, obro' topadi, ko'rasan, hurmat topadi, e'tibor topadi, tushunasanmi? Uning ustiga ves mahallada seni hozir hamma yaxshi kelin deyapti. Ko'rdingmi? Bitta seni qo'ygan qadaming orqali hammasi o'zgaryapti. Har kim ham bu nomga loyiq bo'la olmaydi. Tushunasan, seni hamma maqtayapti, yaxshi ko'ryapti. Uyimizda ergatoy keliniga aylanding, seni hamma hurmat qilyapti. Seni birgina qadaming orqali sen ham hurmatga, e'tiborga, mehrga, muhabbatga erishasan. Anun kuni onajonimni gaplarimni stolini juda chiroyli bezatgan ekansan. Hamma borki havasda qolib ketdim. Onajonimga keliningiz namuncha qo'li shirin, qarang, did bilan farosat bilan shu stollarni bezatibdi deyshtdi. Bundan ortiq baxt bo'lmam. Hozir ko'pchilik kelinlar borku, juda bir boshqachada ishqingiz kelmaydi, yoqmaydi, tushunasanmi? Nima men qilishim kerak, o'zi qilsin, u qilsin, bu qilsin deydi. Lekin shuni unutma. Soliha ayol, umuman olganda ayol kishi o'zini o'rnini o'zi yaratadi. Eri yaratib bermaydi. U qanaqa bo'lsa, ertaga xuddi shunaqa kelin keladi o'ziga ham. Men esa hozirgi holatingdan faxrlanaman onasi. Boringa shukr. Adasi, men bu qilayotgan ishlarimni kimdandir maqtov eshitish uchun yoki kimdir ko'zi chiroyli ko'rinish uchun qilmayapman. Hammasini xolis Alloh uchun, siz roziligingizni olish uchun, ojonimlarni yaxshi ko'rganim uchun chin dildan qilaman. Qidima onasi, qara. Bu seni maqtash uchun gapirilgan gap emas. Mahalladagilar ham seni maqtash uchun gapirmaydi. Sen qanchalik Allohning roziligini istab, shunga harakat qilayotganingni evaziga berilgan mukofot. Hamma ham bu yaxshi kelin degan nomga sazovor bo'lmaydi. Tushundingmi? Bo'pti. Men ishga ketdim, o'zing ehtiyot qilgin, xo'pmi? Onajonimni senga, seni esa Allohimga omonat qilib topshirdim. O'zing ehtiyot qilgin, onasi. Bo'pti. Bo'pti, xo'p, o'tiraver. Ayjon, assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshi o'tirsin? Ha, Xudoga shukr. Ishlar bilan charchamayapsizmi? Voy, bolam, charchash qatti, maza qilib o'tiribman. Kelinni qaragan qando, hamma yo'llarni tozalab, saramyon sarishta qilib, ertalab nonushtaga bir talay narsa pishirib qo'yibdi-de. Bolalarni hammasini maktabga, bog'chaga kuzatib, hamma yo'llarni tozalab qo'yibdi. Juda ajoyib deshu kelin. Nafaqat siz ishlaringiz, men ishlarimni ham qilib qo'yadi. Dokumentlarni joy-joyiga qo'yib Hammayon chinni qilib qo'yganda, tortmalarni taxlab qo'yibdi, o'rinlarimni tekis qilib yig'ib qo'yibdi-da. Undan tashqari kiyimlarimni ham yuvib dazmol qilib qo'yadi. Voy, gapirma, juda. O'zi ukam peshinasi yarqiraganda, nima ishga qo'l ursa, hammasi o'ngidan keladi-da. Mana shu ayol tanlashda ham adashmadi. Endi men juft tanlashda ozgina adashdim-da. Yaxshi ko'rib qolib,
Sizlarga qarshi chiqib o'shanga uylandim. Sizlarni ham oldinglarda meni yuzim shumut qilib ketdi-da. Bu narsani kutmagan edim men. Mayli bolam, endi o'tgan ishga salovat deyishadi. Sen ham qattan bilasan peshining shunaqa bo'lishini. O'zing ko'ynim shu qiz dedi-da. Ko'yningga qarab olib berdik. Endi chala taqdir ekan-da bolam. Mayli. Bismillah. Kim Muhammad? Kim? Onajon assalomu alaykum. Aka qalaysiz? Qalasan. Xudoga shukr. Ha, nimadan gaplashyapsizlar ona bola? To'y harakati bolam. Dugonam bir qizi bor edi. Shuni mo'ljallab turibman. U zo'ru, to'ri aytibdilar onam. Harakatni ko'rish kerak. Aka qachongacha bunaqa qilib yong'iz yurasiz? Yosh bo'lsangiz hali. Hani keliningizni qarang, mehnat qilib yuribdi. Aka, akeliningiz o'zi zerikib qolibdi. Siz ham bitta kino olib kelsangiz, ikkalasi dugona bo'lib qilib yuraveradi ishlarni, aka. To'g'ri. To'g'ri aytibsan bolam. Solih ayol dinni yarmi. Kimni solih ayol bo'lsa dinni yarmini ushabdi deyilgan. Boshlaymiz to'y inshaalloh. Qani uchrashsin, bir-biriga yoqsa. To'y deb yo'q endi, xudo xolisi. Shunday, bosaverish kerak, aka, yurmaysiz-ku, bo'ldi. Ha, biz ham oshinglar endi to'yingizda, aka. Shunaqa endi, ayam nima tilar shu. Hozir shuna sani ayolingni maqtab o'tirguduk. Ha, yo'q. Juda pazanda, saromjon sarishdi. Ukamni peshanasi juda yarqiragan deb turuvdi. Ha, vot iminni ko'rdingizmi, aka? Sizga ham xuddi shunaqasini topamiz. Bo'ldimi, aka, o'ylamang. Bo'ptimi? Ketdi. Yuring, aylanib kelamiz, aka. Bo'pti, yaxshi. Onajon, mayli. Bo'ldi. Onajon, bo'pti. O'zingiz yaxshi bo'lib keling. Aka, chiqing. Ona, akam gapiraveradi. Bo'ldi. Harakatingiz qiling, uylantiramiz. Bo'ldi, inshaalloh, to'y deb yo'q endi, bolam. Ha, to'yla qilamiz, bo'pti, onajon. Yaxshi borib keling. Mayli. Hammani to'yga yetkizsin, ilohim. Voy, Mohiraxon, sizga shunaqa narsa olib keldim, qizim. Qarang, ko'ningizga yoqadi degan umiddaman sovg'a olib keldim. Ana kuni butikda ko'rgan kostyumchik bor-u, o'shani oldim. O'sha rang, o'sha razmer sizga yoqqani. Rahmat, ojonim. O'zim murgili qizim. Ojonim, siz menga bergan har bitta narsangiz, har bitta qilgan e'tiboringiz men uchun juda ham qadrli. Boringizga shukr, ojonim. Rahmat. Xursand bo'ldingizmi? Juda ham xursandman. Yoqdi, qizim. Juda ham yoqdi. Yaxshiligi keng. Qo'shiq qarib beringlar. Siz bunga arziysiz, qizim. Hatto bundan ham qadrlisiz. Rahmat, ojonim. Charchamang. Xo'p, rahmat. Xo'p, qizim. Voy, juda ham chiroyli ekan. Buram dedilari zo'rdi, ojonimlarni. Bilib-bilib olalar hamma narsalarni. Ojon? Ha, qizim. Nima bo'ldi? Yerim aziz bo'lmayapti. Bilmayman. Tushunmayapman, nimadir shunaqa boshim og'rib ketyapti. Qon bosimim oshdimi ekan, ha? Kelingman, massajlab qo'yam boshlaringizni, yelkalaringizni. Qizim. Keling. Qon bosimim oshdimi deyman-de. Yushamonladimmi? Ham yoqim qaqshib boryapti. Dorilaringizni ichdingizmi? Voy, dorilarni siz bersangiz ichaman, bo'lmasa esimdan chiqib qoladi. Nimayman, naqa men o'z vaqtida ichmayman-de. Bilasizmi, qizim? Har doim mana shu uqalab qo'yganingizdan shunaqa yengil bo'lib qolaman. Baraka toping. Voy, xuddi o'zingizni onangizdek parvona bo'lasiz. O'zi haqiqiy qizimsiz de, mana. Qul ko'zlaringiz dard ko'rmasin, ilohim. Rahmat, ojonim. O'zi mojonimsiz-ku, siz ham. Mana shirin gaplaringiz bir ham yoqadi. Umringiz uzoq bo'lsin, boringizga shukr. Baxtimizni ko'rib yuringlar, ojon. Voy, aytganingiz kelsin. Sizlar ham qo'shiq qaringlar, qizim. Qizim, qo'llaringiz og'rib ketdi. Shunda endi qon bosimni o'lchaydigan apparatingizni olib chiqing. Shuni o'lchab qo'ying, xo'p? Xo'p bo'ladi, ojonim. Bo'pti, qizim. Voy, bir ham ajoyib kelinim bor-de. Alhamdulillah. Shunaqa mehribon, saranjon sarishdi. O'zi mamnaqa tibbiyot xodimi. Ey Xudoyim, o'zingga shukr. Ojonim, yaxshi qoldingiz mancha. Solar tushdimi? Mancha yaxshiman. Ha, ancha tushdi solaringizdan. Keling, oyolaringiz massaj qilib qo'yaman, ojonim. Voy, Mohiraxon, hamma yog'im qaqshab boryapti, qizim. Xudo xolisa yaxshi bo'lib qolasa, ojonim. Ozgina o'tib ketadi. Yaxshi ham siz borsiz. Butun kunimga yaraysiz, sog'lig'imda ham, kasal bo'lganimda ham parvonasiz, qizim. Baraka toping. Voy, agar qizim bo'lsam, siz chali bo'lmasdingiz qizim. Qizim yo'qligidan afsuslanmaganman. Baraka toping, qizdan olasiz. Oyjonim, har doim sog' salomat bo'lib yuring. Bizga hali ko'p-ko'p keraksiz.
Ancha farzandlarimizdan to'ylarini ham ko'rishingiz kerak hali oyjonim. Aytganingiz kelsa, ilohim, sog'ayib ketdik. Hali yaxshi kunlarimiz hammasi oldinda qizim. Xudo xolasa. Voy qizim, bosa toliqib ketdingiz, qo'llaringiz og'ridi. Keling, mamga o'tiring, jonim qizim. Qo'llaringizni bering menga. Voy baraka toping. Sizdan mendan men roziman. Vaqtingiz sog'omon bo'ling. Qo'shiq qaring bolam bilan, bolalaringiz rohatini ko'ring. Xuddi o'zingizga o'xshagan kelin kelsin, ilohim. Oyjonim, men sizga umrimni oxirigacha beminnat xizmatingizga qilishga tayyorman. Sog'-salomat bo'lib yursangiz bo'ldi bizning baxtimizga. Aytganingiz kelsin. Negadir damog'im kelyapti. Bir pas uxlab boring, siz ham damingizni oling. Juda ham charchadingiz. Men ham bir pas uyqum kelyapti. Men ham uxlab olay. Mana siz damingizni oling, men yoningizda o'tiraman. Voy, boringizga shukr. Onasi? Onasi? Onam bechora betob bo'lib yotib qolganlarida ham atrofida parvona bo'lsana xotin. Erkak kishi uchun ayoli bilan onasini bir-biriga bo'lgan mehrini ko'rishdan boshqa ortiq baxt bo'lmasa kerak. Roziman.